Aytar edi onam menga yoshligimda, shu so'zlarim unutmagin jonim bolam, yolg'on so'zin olib tashla lug'atingdan, boshing uzra qilich serkab tursalar ham, avvalambor sotqin fe'llar ila yurma, ular bilan o'tirmagin, yotma, turma, seni sotgan do'stingni ham sota ko'rma, peshonangga miltiq tirab sursalar ham, haqiqatni izlab olam toliqmayin, do'st tanlashda xushyor bo'lgin, hovliqmayin, desang badfe'l kishilarga yo'liqmayin, martlarni quv sendan yuzin bursalar ham, inson qocha olmas ekan gumrohlikdan, kabirayu ham sag'ira gunohlikdan, hazar qilgil har on yolg'on guvohlikdan, eritilgan qurg'oshinla ursalar ham, haq yo'linda to'siqlasa ming bir harsang, bolam bolam emasdirsan ortga qaytsang, ko'zni yum-yum men xotirjam haqni aytsang, suyagingdan imoratlar qursalar ham, seni boqdim odamlarga ibrat bo'l deb, yaxshiga do'st yomonlarga nafrat bo'l deb, Xolid ibn Valid kabi ummat bo'l deb, huzuringda munofiqlar yursalar ham, bolajonim bu yo'llarda charchoq bilma, yig'lasang ham tahajjudda yig'la tinma, o'z yo'lingni ravon ushla parvo qilma, karvoning ortidan tinmay xursalar ham, shunda rozi bo'lgin bergan oq sutimdan, go'dak chog'ing chaynab bergan har yutumdan, bolam qaytar chog'ing manzil tobutimdan, kulib qo'ygin hayrat ila ko'rsalar ham.